Hammaga salom qizlar, bugun sizlar bilan yana men. Bugungi videomizning nomini men muammolar bor, lekin yechim yo'q deb nomlayman, chunki to'g'risini aytsam hozir yig'layim kelib ketyapti-da. Boya yig'ladim men. Nimaga hammasi bunchalik qiyin? Sizlarga bitta Get Ready With Me qilib video qo'ydim. Undan keyin yana bitta Get Ready With Me videoyim bor edi meni. Uni montaj qilib, men tayyor qilib qo'yganman. Men shunaqamanda montaj qilib tayyor qilib qo'yaman, keyin vaqti kelganda oзвучка qilib qo'yaman-da. Ko'p videolarimni shunaqa qilaman, montaj qilib qo'yaman. Xullas qizlar, o'sha Get Ready With Me videoyimga men CapCut'dan montaj qilardim-da. Oзвучка qildim. Hamma narsasi chotki, video zo'r, menga yoqdi. Anaqa qilsam, eksport qilsam bo'lmadi. ChatGPTdan ham so'radim, nima bunaqa bo'lyapti? Hamma anaqalarni tushuntirdi. Har qanaqasiga qizlar, men har qanaqasiga eksport qilishga harakat qildim, lekin bo'lmadi. Keyin oxiri вообще asabiylashib ketdim. Uje yig'layapman-da qizlar. Shunaqa bo'lib, keyin CapCut'imni bilmasdan o'chirib yuboribman, ya'ni o'chirib boshqatdan o'tkazdim qizlar. Keyin nima bo'ldi deysizlarmi? Men CapCut'imda bitta katta vlogimni montaj qilib qo'ydim. Uje yarmigacha montaj qilib, hammasi tayyor, chotki, даже oxirgi anaqalarini montaj qilishim kerak edi. Va men uni ham o'chirib yuborganman qizlar. Nima bo'ldi endi? Men o'sha 1 soatdan oshiq videoni montaj qilib qo'yganman-da. Endi mana sekund alohida bo'ladi-yu. O'sha videoni men montaj qilib qo'yganman, lekin hammasini o'chirib yubordim. Tushunasizlarmi hozir nima bo'lganini? Men umumiy hisobda 1 soat, 2 soat vaqtim ketgan, montaj qilishga vaqtim ketgan narsani o'chirib yubordim. Men u Get Ready With Me'ni boshqatdan montaj qildim. Hozir unga oзвучка qilib qo'yishim kerak. Lekin anu vlogga men qo'ymayman qizlar. To'g'risini aytay, umuman meni asabim chidamaydi endi uni qo'yishga. Uje men o'zi zo'rg'a uni montaj qilayotgan paytimda shunaqa bo'ldi. O'zi vlog olish bitta muammo, problema, chunki hammaning yonida ham men videoga olib yurishga uyalaman, to'g'risini aytsam. Oxirgi paytlarda to'g'ri bu anaqa ozgincha yengil videoga olishga harakat qilayotgan bo'lsam ham, lekin baribir ham menda uyalish, qanaqadir uyalaman boshqalarning oldida video olishga. No, tim boley bu video olish muammo bo'lib turgan vaqtda uni montaj qilish undan ham qiyin-da men uchun. 2 soat, 3 soatlab vaqtim ketishi mumkin bitta vlogimga. Sizlar mendan har doim so'raysizlar, shu vlogni ko'proq chiqaring. Hozir ham men bitta Get Ready With Me video qo'ydim, undan ham ko'p kommentlar keldi. Vlog chiqaring, ko'proq vlog chiqaring deysizlar-yu. Men u vlog chiqarmayman endi. Men to'g'ri keyin yana 1-2 kundan keyin vlog olaman. Hali yana vloglar olish niyatim bor. Prosta mana shu olgan vlogimni men anaqa qilmayman. Montaj qilib qo'ymayman sizlarga. No, kutinglar, yaqin orada 1-2 kunlarda yana vlog chiqadi, albatta boshqa kundan. No, u vlogga men berkitilgan elementlar men galereyamda bor, shunaqa joyi, funksiyasi. O'sha yerga tiqib qo'ydim. Bilmayman, qachondir meni kayfiyatim yaxshi bo'lganda, o'shani montaj qilishga o'zimda kuch topa olganimda, o'shani yana chiqarib sizlarga montaj qilib qo'yishim mumkin. Atak prosta hozir men asabim zilib yotibdi. Meni boshqa ideyalarim bor, undan ko'ra boshqa videolarga vaqtimni sarflaganim yaxshi u vlogdan ko'ra. Hali ideyalarim ko'p-da menim. Yana 1-2 kundan keyin yana boshqa vloglar ham olaman, xudo xolisa. Videolarni kutinglar. Shunaqa gaplar qizlar. Prosta men shokdaman hozir. Qanaqa qilib men shu narsani o'chirib tashladimman? Chunki umuman eksport qilib bo'lmadi, qanaqadir funksiya yonib qolganmi, o'chmadi, boshqa bo'ldi. Umuman agar u videoyimni ham men vlog videoyimga ham oзвучка qilganimda, может u ham bo'lmasdi. Uni ham eksport qilib bo'lmasdi. O'shaning uchun men juda ham asabiylashib ketganimdan uni ham o'chirib yuboribman. Shundan bilsanglar bo'ladi, meni qanchalik asabim buzilganida o'zimni nazorat qila olmayman, ya'ni bo'ldi, yo'q bo'lsin, ketsin degan narsa bor menda. Asa 1-2 marta harakat qilib ko'raman, o'xshamadimi, всё, yo'q, bo'ldi, kerak emas menga degan narsa menda har doim bo'ladi.
aytishadi-yu, sanga muammo berilsa, sen u muammoni yecha olsang, demak u muammo emas, lekin yecha olmasang, bu senga haqiqat. Bunga tik qarashing kerak, всё. Unaqa qilishing kerak emas. O'zing yana harakat qilib urinishing kerak emas. Men shu narsa bo'yicha menimcha yashasam kerak. Shunaqa gaplar qizlar, menda unaqa ko'p gap yo'q bugun sizlarda. Prosta men shu narsani sizlarga aytgim keldi. Men yaramga tushib mayli vlog chiqaring deb. Xudo xolasa chiqadi vloglar ham 1-2 kunlarda. Kutinglar vloglarni, videolarimga like bosib, menga uni qo'yish esingizdan chiqmasin. Sizlar aytgancha biz 1840 ta bo'lib qolibmiz уже. Kechagina 1700 ta edik. Hammalarga kattakon rahmat. Yana ham podpishkada to'xtamaymiz. Menga buni qo'yish esingizdan chiqmasin, конечно. Hammalarga ko'rganingiz uchun rahmat.